Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan yana sport nevsini boshlagan challenge'damiz. Bugun inshaalloh mashhur ijtimoiy tarmoq Facebook haqida gaplashamiz. Sababi uni ham kapitalizatsiyasi bu yil 1 trillion dollardan oshib ketdi. Facebook 2004-yil 4-fevralda rasman kompaniya sifatida ish faoliyatini boshlagan. Asoschilari Mark Zuckerberg va uning garovdagi kursdoshlari bo'lgan. Lekin bundan bir yil avval 2003-yil Mark Zuckerberg FaceMash degan saytga asos soladi va bu tamal tosh hisoblanadi aslida. Nimaga? Sababi Harvardda o'qiydigan talabalar uchun kimning yuzi chiroyliroq degan ikkita rasmni qo'yib, shunchaki intriga uchun sayt yasagan bo'ladi 2003-yil va eng qizig'i Harvardning ma'lumotlar bazasini buzib kirib, o'sha yerdan o'quvchilarni, talabalarni rasmlari va ism familiyalarini olgan bo'ladi. 2 soat ichida 450 dan ziyod saytga tashrif bo'lib 22 mingdan ziyod rasmlar ko'riladi. Qisqa muddatda juda ham ommalashib ketgandan keyin Harvard ichki tartib qoida bo'yicha ma'lumotlar bazasini yorib kirdi deb intizom chorasini ko'radi. Jayan sud demaylik. Va FaceMash loyihasi yopiladi. Oradan bir yil o'tib, keyin o'sha Facebook asl nomi The Facebook bo'lgan. Keyinchalik The degan artikl olib tashlangan Facebookni o'zi qo'ygan. Demak, boshladik. 2004-yil faqatgina Harvardda ichki talabalar ma'lumotlar almashish uchun, bir-birini tanish uchun shunchaki ijtimoiy tarmoq bo'lgan. Undan keyin Boston universiteti ham qo'shilgan safga, undan keyin Klyusha ligasi deydi, Amerikaning eng Kottagon universitetlari hammasi yig'ilib ushbu ligani tashkil qilishadi va ular ham qo'shilishadi. Katta-katta barcha universitetlar va keyin Kanadaga chiqadi. 2006-yil rasman Facebook butun dunyoga o'zini taqdim qiladi. 13 yoshdan katta bo'lgan va pochtasiga ega bo'lgan, email adresiga ega bo'lgan har qanday inson, o'g'il qiz farqi yo'q, Facebookda o'z akkaunt ochishiga erishishi mumkin bo'ladi. 2006-yildan boshlab juda ham katta tezlikda ommalashib ketadi Facebook. Facebook mana oradan 27 yil va 17 yil vaqt o'tdi. Nimalarga erishdi? Hozirgi kunga kelib kapitalizatsiyasi 1.01 trillion dollardan oshdi. 1 trillion 14 milliarddan oshgandi yil boshida. 55 mingdan ziyod odam ishlaydi. 22 milliard dollar sof foyda ko'radi. Facebook shunchaki tekin platforma, C++ bilan PHP dasturlashtirilgan yozilgan, nimadan pul qiladi? Men ko'p tadbirkorlarimizga aytaman, 21-asrda eng katta boylik bu data deyman, ya'ni ma'lumotlar bazasi. Facebook ham yuqorida sanab o'tgan o'z Amerikani hozircha 5 ta kompaniyasi trilliondan oshdi. Bu Apple, Amazon, Alphabet va Google va Microsoft. 5-inchisi Facebook bo'ldi. Umuman texnologiya sohasida, IT sohasida deyarli hammasi data sotadi. Ya'ni ma'lumotlar bazasi. Odamlar Facebookga kiradimi, boshqa narsaga kiradimi, registratsiyadan o'tayotganda o'zlari haqida deyarli hamma ma'lumotlar beradi. Facebookda bu narsa qanday ishlaydi desa, juda katta-katta kompaniyalar yoki servis xolasi mahsulot sifatida Facebook orqali reklama berayotganda SMM'chilar juda yaxshi biladi. Target yoqiladi, ya'niki siz agar biror bir o'yinchoq ishlab chiqaradigan zavod bo'lsangiz, kim, qachon, qaysi joydan turib o'yinchoqqa like bosgan bo'lsa yoki comment yozgan bo'lsa, o'sha odamning lenta novostey deydi, o'sha yangiliklar lentasida siz reklamangiz chiqib keladi. Va bu uchun siz har bitta odam uchun pul to'laysiz. Facebook mana shuni orqasidan va boshqa juda ko'plab servislar orqasidan pul ishlaydi. Ko'pchilik faqat Facebookni biladi. Aslida Facebook 2011-yil 1 milliard dollarga Instagramni, 2014-yil 19 milliard dollarga WhatsAppni sotib olgan. Bundan tashqari Oculus Quest ham bunga tegishli. Quest emas, Oculus o'zi. VR deydi, virtual reality. Ko'pchilik ko'rgan parklarda taqib olib yiqilaman deb o'yin o'ynaydiganlar. O'sha loyiha, ya'ni virtual reallik loyihasi ham hozirgi kunda lideri Facebookga tegishli. Oculus
Quest 2 çıkandı, yangi çıkandı, bilmiyorum ben. Xullas kalam, şunaqa katta-katta özlerim meşgul vaxt kerak bo'lsa loyihalari bor. Hozir kunga kelib bir kunda o'rtacha 6 milliardga yaqin like'lar bosiladi. Kommentlar yoziladi har kuni. 300 milliondan ziyod rasm yuklanadi. Facebook'ni bir kirib o'zida account ochib chiqib ketganlar bilan qo'shib hisoblaydigan bo'lsak 2.5 milliarddan oshdi obunachilari soni. Bu juda ham katta narsa. Bu degani dunyoning 3ta odamidan bittasi o'zi Facebook'da account ochgan degani qachonlardir. Lekin aktivlik jihatdan qaraydigan bo'lsak, oyiga o'rtacha 1 milliard kiradi. Kerak hech bo'lmasa bir marta bo'lsa foydalanib chiqib ketadi. Ya'ni ko'pchiligi o'lik accountlar deymiz. Xo'p, Facebook bilan bog'liq juda ko'p mashmashalar bo'lgan. AQSh, Buyuk Britaniya bir necha martalab sudga bergan. Misol uchun, xo'p, bir marta sudga bergan, monopoliya qilgani uchun Instagram bilan WhatsAppni sotgan deb bergan. Bir marta sudga bergan, videolarni prosmotrini ko'paytirib yolg'on ishlatgani uchun. Yana bir marta sudga bergan, bu proslushka, ya'ni eshitgani uchun audio sabshenyalarni, audio muloqotlarni eshitgani uchun sudga bergandi. Bundan tashqari ham bitta zo'r fakt bor. Ko'pchilik biladi. Google'da nima yozsangiz, boshqa tarmoqlarda chiqib keladi o'sha reklamasi. Ko'pchilik buni biladi-yu, lekin telefoningiz Facebook ishlatsangiz, ishlatmasangiz, prostushka bo'layotganini haqida ham sudga berilgan. Va buni o'tgan yili bir oy davomida men sinab ko'rgandim. Hech qanaqa Facebook orqali ham, Google yo biror bir qidiruv tizimi orqali hech narsa qidirmasdan turib, turli davralarda har xil kompaniyaning nomlari, har xil mahsulotlarning nomlarini xossatan aytib turgandim va bir necha kunga qolmasdan Facebookda reklamasi chiqib kela boshladi. Men umrimda poyskoy sistema bo'yicha qidirmagan narsalarim. Ya'ni men aytmoqchi bo'lganim, hozirgi kunda hamma chiplashtirish vohma qilyapti. Uyda chiplanib bo'lganmiz. Mana qo'lingizdagi to'rtburchak meni tomosha qilayotgan narsa. Siz haqingizda o'zingizdan ham ko'proq ma'lumotga ega, qachon nimaga like bosgansiz, qachon qayerda qanaqa izoh yozgansiz va kimlarga nima deyapsiz, hammasini nazoratga olishgan. Endi nima qilish kerak? Endi shunchaki yashash kerak bo'ldi. Bu narsa muqarrar edi. Bu qachondir bo'lish kerak bo'lardi va bu bo'ldi ham. Ehtimol meniki tasodif bo'lgandi, buni sinab ko'ring, lekin shunchaki telefondan foydalanmayotgan holatingizda ham telefoningizni turli xil dasturlar orqali eshitib turishadi. O'shaning uchun ham Facebook'ni sudga berishgandi va bu sinalgan. Xo'p, yana ko'plab qiziqarli ma'lumotlar bor edi. Esimizga kelib qolsa keyingi efirda aytamiz. Xo'p, bugun 19-avgust. Juda ko'p ma'lumotlar kecha 18-ni ko'rsatgandi va oxirgi berilgan ma'lumot 19-avgust deb aytishdi. Bugun Muharram oyini 10-chi kuni, Ashuro kuni. Bugun uyga juda ham chiroyli bozorlik qilib to'lib toshib boring, o'rgiz yetgunicha. Va ahli ayoli siylang, juda ko'p olimlar buni sinashgan. Ashuro kunida uyga to'lib toshib borsa, bütün yil davomida to'kin sochinchilik baraka bo'ladi deyishgan. O'shani tavsiya qilamiz. Va bir yigitning qissasini aytib bergandim avval. Bir yigit Ashuro kunini fazilatini bilgandan keyin pul yo'q bo'ladi uyga bozorlik qilishga. Bir boyni oldiga qarz so'rab boradi. Boy aytadi, peshinga kelgin deydi. Peshinga kelsa asrga kelgin deydi. Asrdan keyin shomga yaqin kelgin deydi. Kelsa shu o'z asr bilan shomda orasigacha bozorlik qilib borish kerak. Eng uzog'i. Kelgandan keyin pulim yo'q deb qaytaveradi. Bechora yig'lab-yig'lab ko'chaga chiqqan payti yo'lda narigi tomonda bir musulmon bo'lmagan bir sotuvchi o'tirib rastada tomosha qilib, "Ey yigit, bu yoqqa kelgin" dedi. "Ha, nimaga yig'layapsan? Bugun Ashuro kuni edi, uyimga bir bozorlik qilmoqchi edim. Men kambag'alman, shu boydan qarz so'ragandim, shunaqa meni ovora qilib oxirida yo'q" dedi. "Endi nima qilaman?" deb yig'ladi. "Qancha pul kerak?" ha. "Shuncha pul kerak, bir dinar. Mana senga o'sha bir dinarni beraman" deb beradi. Va u yigit uyiga ketadi.
o'sha kechasi boy tush ko'radi. Tushida jannatda juda ham bir katta qasr. Og'zi ochilib qolib borib so'rasa, bu kimning qasri desa, bu kuni kechagacha senga atalgan qasr edi. Lekin sen o'sha yigitga qasislik qilib pulni bermading, noumid qaytarding. Endi haligi qo'shning o'sha yahudiyga berildi dedi. Ertalab turib o'sha savdogar, yo'l bo'yidagi savdogar oldiga borar rastasiga. Kecha shunaqa voqea bo'pti, sen pul beribsan, o'sha 1 dinarni men beraman, sen savobini menga ber dedi. Yo'q. 10 dinar beraman, yo'q. 100, 1000 dinar beraman, yo'q. Million bersang ham, men uni savobini senga bermayman. Sababi sen kecha ko'rgan tushni men ham ko'rdim va bugun ertalab musulmon bo'ldim, deb aytgan ekan. O'sha Ashura kunining fazilati juda ham bir barokatli. Hammani tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat.